Assalomu aleykum do'stlar. Bugun sizlar bilan ko'p obunachilarimiz tomonidan so'ralgan bo'rilar haqida gaplashamiz. Bolaligimizda yovuz kulrang bo'rilar haqida ko'plab ertaklar va multfilmlar ko'rganligimiz aniq. Bugungi videomizda bo'rilar o'zi qanday ekanligini va nimalarga qodirligi, amalda qanday kuchga egaligi haqida atroflicha to'xtalamiz. Unda siz qulayroq joylashib olib, videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman. Qani, ketdik unda. Bo'ri bardoshli va aqlli hayvon. Ular itga juda o'xshaydi. Bu ajablanarli emas, chunki bu hayvonlarning umumiy ajdodlari bor. Ammo bo'rilar tanasi uzunligidan ancha kattaroq ko'rinadi. Bo'rining tana uzunligi 160 cm, balandligi 50 cm'dan 60-90 cm'gacha ham borishi mumkin va yirtqichning tana vazni 80 kg'gacha yetadi. Ba'zi bo'rilarning og'irligi 92 kg'dan oshganligi ham kuzatilgan. Uning qalin va uzun issiq mo'ynasi bor. Mo'ynasi ikki qavatdan iborat. Shuning uchun ham bo'ri kattaroq ko'rinadi. Birinchi qatlamning juni qattiqroq, uni loy va balchiqlardan himoya qiladi. Ikkinchi qatlami suv o'tkazmaydi. U bo'rini sovuqdan va har xil ekologik ekstremal holatlardan himoya qiladi. Bo'ri xavfli va tajovuzkor ko'rinadi. Kuchli muskulli tana, uzun oyoqlar, qalin bo'yin va uchli quloqlarga ega. Bo'rining dumi uzun va odatda pastga qarab turadi. Uning dumini holatidan kayfiyatini bilib olsa bo'ladi. Yirtqichlar har xil kattalikda va rangda bo'lishlari mumkin. Bu ularning yashash joyi bilan bog'liq. O'rmonlarda kulrang, tundrada oqish yoki oq rangda bo'lishi mumkin. Cho'llarda sarg'ish kulrangda, Arktikada esa oppoqlarini ko'rasiz. Bundan tashqari sariq va qora rangdagilarini ham uchratishingiz mumkin. Ammo biladiki bo'rilar uvillashadi. Nimaga? Uvillash ularning o'zaro so'zlashish vositasi hamda ovoz tortish orqali oila a'zolarining qayerdaligini bilib oladi. Bundan tashqari o'ljani qayerdaligini yetkazish uchun yoki oddiygina qarindoshlari bilan so'zlashish uchun foydalanadi. Odatda bo'rilar yarim tunda uvillashadi. Yil davomida esa bo'rilar ko'proq qishda ovoz chiqaradilar. Bilib olganingizdek, bo'rilar ko'pchilik bo'lib yashaydilar. Ular birga ov qiladilar, o'ynaydilar. Ularning to'dasida har xil yoshdagi bo'rilarni uchratish mumkin. To'da esa 3tadan 40 tagacha bo'rilardan tashkil etadi. Ularni esa faqat ona bo'ri yoki to'da boshchisi boshqaradi. Shu o'rinda kanalimizda chiqqan bu yirtqich bo'rilarning ashaddiy dushmanlari bo'lgan itlar haqidagi videomizda ham ko'rishni tavsiya qilamiz. Bo'rining asosiy quroli 5 cm yetadigan o'tkir tishlaridir. Bo'rilar bu tishlar bilan qurbonlarini ushlab turadilar. Qolgan tishlari bilan esa parchalaydilar. Qoziq tishlar ularning faqatgina quroli emas, aksincha o'zini himoya qilish uchun ham kerak. Bu yirtqichlarning ovqatlanish ratsionida asosan yirik tuyoqli hayvonlar, kiyik, bug'i, yovvoyi qo'chqorlar, echkilar, lekin ba'zi paytlarda mayda kemiruvchilarga ham ov qiladilar. Agarda videoni shu yergacha yetib kelgan bo'lsangiz, sizga bo'rilarning amalda qanday kuchga egaligini ko'rsatish uchun turli xil hayvonlarga ov qilganliklari, hatto ayiqqa qarshi chiqqan videolarni ko'rsatib o'tamiz. Bo'rilar professional ovchilardir. Ular har bir hujumni oldindan o'ylab amalga oshiradi. Yuqorida aytganimizdek, yirik shoxli hayvonlar bo'rilarning asosiy ovqatlanish ratsioniga kiradi. Bu yerda bir to'da bo'rilar kiyikka ov qilishayotgani tasvirga olingan. To'da bo'lib ov qilish har doim bir o'zi ov qilishdan samaraliroqdir. Bittasi o'ljaga yetib olib, zarbani o'ziga qabul qiladi. Qolganlari esa o'sha vaqtda o'ljani yiqitadilar. Kiyik uzoq vaqt kurash olib bordi. Ammo bo'rilar o'ljasining orqa oyoqlariga yopishib, uni harakatdan to'xtatib yiqitishdi. Katta yovvoyi qo'ylar podasi tog' yonbag'rida o'tlab yuribdi. Yaqin atrofdan yolg'iz bo'ri paydo bo'ldi. Va poda tezlik bilan qochishga tushdi. Bu hayvonlar tez yuguradilar. Ammo qor ularga xalaqit bergani sabab qo'yga 2 daqiqa ham davom etmadi. Bo'ri tezlik bilan oradagi masofani qisqartirib bitta qo'yini ushlab oldi. Bo'rilar to'dasi bu safar yirik hayvonni ovlashga qaror qilishdi. Yirtqichlar sekinlik bilan yirik o'txo'rlar podasiga yaqinlashib kelishdi. Lekin bizonlar unga e'tibor berishmadi. Ularning soni va og'irligi ularga yordam beradi deb o'ylashdi shekilli. Mana bo'rilar podani o'rab olishdi va asta-sekin hujum qila boshladilar. Bizonlar boshida qarshilik ko'rsatishdi. Ammo keyin hamma poda qochishga tushdi. Yirtqichlarga ham xuddi shu narsa kerak edi.
podaning orqasiga eng yosh buqa qolib ketdi. Bo'rilar ham aynan o'shanga hujum qilishdi. Faqat uni yiqitish qoldi xolos. Bu ishda boshqa buqa ularga o'zi bilmagan holda yordam berib qo'ybordi. Bo'rilarga hujum qilmoqchi bo'lgan bizon o'zining qarindoshini urib yiqitdi. To'da bo'lib ov qilish osonroq, ammo yolg'iz bo'ri ham ko'p narsaga qodir. Yirtqich katta kiyik podasi ketidan tushdi. Buni sezgan kiyik podasi darhol qochishga tushdi. Chunki ular yolg'iz bo'ri bo'lsa ham undan yaxshilik kutib bo'lmasligini biladilar. Dastlab yirtqich o'ljaga yeta olmadi, ammo ikkinchi urinishda o'ljalarning birini ushlab olishga muvaffaq bo'ldi. Endi bu o'txo'rning taqdiri hal. Bu bug'u bo'ridan qochib hovuz ichiga kirdi va bu to'g'ri qaror. Bug'uning balandligi tufayli suvda bo'ridan ustunlik qiladi. Mana bo'ri unga tashlanishni boshladi, ammo bug'u ham bo'ridan qolishmay tuyoqlari bilan hujumga o'tdi. Qaysidir payt yirtqich bug'uning old oyog'idan qattiq ushlab olishga erishdi. Agarda bo'ri o'txo'rni yiqitish imkonini topsa, ov tugaydi. Lekin bug'u osonlikcha taslim bo'lmadi. Bir amallab bo'ri og'zidan qutulib chiqdi va qirg'oq bo'ylab qochib ketdi. Avvaliga bo'ri ham uning orqasidan tushdi, lekin keyinchalik tushundiki, o'ljaga endi yetib bo'lmaydi. Bo'rilar hududiga boshqa yirtqichlarni kirishini yoqtirishmaydi va ularga qattiq qarshilik ko'rsatadi, hatto o'ldirishi ham mumkin. Masalan, bu kayot o'zi bilmagan holda bo'rilar hududiga kirib qoldi va yaqin atrofdagi bir hayvonning tana go'shtiga yaqinlashmoqchi bo'ldi. Bo'rilar uni payqab qolib, bunday befarvolikni kechirmadilar va ta'qibga otlandilar. Hamda osongina ushlab oldilar. O'ylaymanki, bu yog'ini aytib o'tirishni hojati yo'q. Kayotni yashashga ham imkoni qolmadi. Aytib o'tganimizdek, bo'rilar juda kuchli va jasur hayvonlar. Ular dahshatli yirtqichlar, hatto ayiqlardan ham qo'rqmaydilar. Bu yerda bir nechta guvohlar bo'ri to'dasi grizli ayig'ini ta'qib qilayotganini tasvirga olishgan. Menimcha katta ehtimol bilan ayiq bo'rilar hududiga kirgan va bo'rilar bunga to'qat qila olmadilar. Hamda ayiqni quvishga tushishdi. Grizli ayig'i boshida qarshilik ko'rsatishga harakat qildi, lekin foydasi bo'lmagach qochishga tushdi. Ko'plab chorva mollari bu yirtqichlarni o'ziga jalb qiladi. Shuning uchun fermalar yaqinida bo'rilarni uchratish oddiy holat. Kech tushganda ular fermalarga kirib, ko'plab hayvonlarni bo'g'izlab ketishi mumkin. Bu videoni kuzatish kamerasi tasvirga olgan. Bu yerda uncha katta bo'lmagan bo'rilar to'dasi qishloqqa kirib kelganliklari hamda ularni bir nechta hovliyotlari akillashlari bilan kutib olganliklari va bu uchun hayoti bilan to'lov qilganliklari tasvirga olingan. Hozirchalik bizda shular. Bo'rilar haqida bejizga ko'plab afsonalar yurmaydi. Bu hayvonlar haqiqatdan ham ajoyib fazilatlarga egadirlar. Bo'rilar juda kuchli, aqlli va aytishadiki, ular yaxshilikni eslab qolishadi va yaxshilik qilgan odamga hujum qilmaydilar. Do'stlar, siz bu hayvonlar haqida qanday fikrdasiz? Bu yirtqichlar sizga yoqadimi yoki yo'qmi? Bu haqda kommentariyada yozib qoldiring. Agarda haligacha kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Oldinda sizni hali ko'plab qiziqarli videolar kutib turibdi. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar, xayr-sog' salomat bo'ling.